Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar. Bugun men sizlar bilan suv haqida suhbatlashmoqchiman. Suv ob-hayot. Suv hayotimiz va tiriklik manbaidir. Poklik, musaffolik ramzidir. Suv nafaqat insonlarga, balki hayvonot va o'simlik olamiga ham berilgan oliy ne'matdir. Yer sharining yarmidan ko'pini, ya'ni 71% ini suv va suv resurslari tashkil qiladi. Ammo bu degani barcha bu suvlar iste'mol uchun yaroqli degani emas. Yer yuzi bo'yicha iste'molga yaroqli suv 3% ni tashkil qiladi. Okean va dengizlardan tashqari sayyoramizda insonlarga hayot baxsh etuvchi hayvonot va o'simlik olamining saqlanib qolishiga katta hissa qo'shuvchi daryo, ko'l, hovuz hamda ariqlar mavjud. Shunday ekan, suvni tejab ishlatish har birimizning burchimiz bo'lmog'i darkor. Suv eng ko'p iste'mol qilinadigan inson hayoti uchun zarur tabiiy moddadir. Kundalik ehtiyojimizda suvning o'rni beqiyosdir. Chunki ovqat tayyorlash, kiyimlarni yuvish, cho'milish, o'simliklar va gullarni sug'orish va boshqa ko'plab ishlarimizni suvsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Suv insonning hayot kechirishi uchun asosiy quvvat manbaidir. Inson ovqatsiz 3-4 haftagacha yashashi mumkin, ammo suvsiz 3 kunga ham chiday olmaydi. Bolajonlar, suvni tejab ishlatish, isrof qilmaslik kerak. Ariq, anhorlarda oqayotgan suvga turli chiqindilarni tashlamaslik kerak. Aksincha, atrofdagi chiqindilarni maxsus idishlarga solish kerak. Bolajonlar, vodoprovod suvlarini ishlatib bo'lgach, ochiq holda qoldirmaslik kerak. Kerakli suvni olib bo'lgach esa suv jimragini bekitishni unutmang. Bolajonlar, hayotimizni suvsiz aslo tasavvur qilib bo'lmaydi. Suv bo'lmasa, demak, yer yuzida hayot bo'lmaydi. Shunday ekan, suvni ishlatayotganda uni ehtiyotlash, isrof qilmaslik kerak. Bolajonlar, shuning bilan bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha, xayr bolajonlar, sog' va omon bo'ling.